Hamaga salom do'stlar siz bilan Gafur, yangi videoi rolikni ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman sizlar bilan bugungi mavzuyimizda ya'ni bloger o'sha bloger ya'ni elparvar asoschisi shuhrat musayev haqida gaplashamiz shuhrat musayev kim aslida moshennikmi yo nima desa bo'ladi yolg'onchimi firibgarmi bu kim kimga ishlaydi ya'ni davlatga ishlaydimi bu smbda ishlaydimi fsbda ishlaydimi kim bo'lsa ham davlat tomonidan ishlaydimi xalq uchun ishlaydimi yo bo'lmasa gapirayotgan gaplari rostmi yolg'onmi buni analiz qilganman ya'ni analiz qilib bu videolarni ko'rib istoriyasini bilgan holda ko'p narsalarni bilgan holda sizlarga to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilaman shuhrat musayev bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yil toshkent shahrida tug'ilgan oilasi oilada eng katta ya'ni oila oilaboshi desak ham bo'ladi ota onalarini aytmaganda eng katta kattasi hisoblanadi shuhrat musayev bir singlisi bor o'zidan kichkina lekin oilasi haqida ma'lumot berishni xohlamaydi shuhrat musayev shu sababli men ham oilasi haqida gapirib o'tmayman shuhrat musayev oilada eng katta ekanligini aytib o'tishim mumkin xolos sizlarga ho'p shuhrat musayev qanday qilib blogerlikka aralashib qolgan va qanday qilib bu darajaga yetgan shuhrat musayev o'zbekistonda ya'ni shou biznes sohasida ishlab kelgan olti yil davomida o'zbekistonda shou biznes sohasida ishlab kelgan va bu yerda ya'ni o'zbekistonda no, ishlar yurishmagan yo bir qandaydir sabablarga ko'ra rossiyaga kelgan rossiya federatsiyasida ishlab yurgan har xil ishlar qilgan va qiyinchilik ko'rgan inson hisoblanadi men uchun aynan men uchun qiyinchilik ko'rgan inson hisoblanadi bu gapirishlarida har bir gapirish chiqishlarida bu narsani men sezaman bu paxta qo'yishemas yo bir boshqa narsa emas bu oydin ochiq narsa gapiriladigan narsa e, rossiya federatsiyasiga keladi mavzuga qaytamiz do'stlar rossiya federatsiyasiga keladi va rossiya federatsiyasida har xil ishlar qiladi u ishni qiladi bu ishni qiladi va rejissyorlik qiladi rossiyada rejissyorlik videolar oladi kliplar oladi bir har xil nimalar olib yuradida videolar va ushbu videolarni qisqa qisqa metrajlarni youtube joylab boradi va shundan so'ng o'zini kanalini ochadi shuhrat musayev nomi bilan shuhrat musayev nomi bilan kanal ochadida bu kanalga videolar joylashishni boshlaydi ya'ni o'zimizni xalq tomonidan bo'layotgan har xil nohaqliklar shunday videolarni joylab boradi va shu rossiya federatsiyasida yurgan vaqtida rejissyorlik qilib yurgan paytida ya'ni joylab borgan videolardan ya'ni xalq uchun rostgo'y bor narsalarni joylab boradi ya'ni xalq uchun kurashishga harakat qiladi xalq tomonda bo'lib videolar joylab boradi shu orqali ancha youtubeda obunachilar yig'adi ya'ni haq rost narsalarni gapirgani uchun bloger bo'lgan inson ya'ni har bir bloger rost gapirishga harakat qilishi kerak yolg'on aralashdimi yolg'on aralashdimi bir kun emas bir kun tagiga chiqadi bari baribir yolg'onni orqasidan hech kim e, yo bir bir narsa bo'lib ketmaydi shuning uchun ham e, yolg'on gapirmasdan bor narsani haqiqatda gapirgan yaxshi bu o'zimni fikrim e, ma'lumot berib o'taman yana shuhrat musayev ancha qiyinchilik ko'rgan oilasida ham qiyinchiliklar bo'lgan men shuhrat musayev haqida gapirishimdan asosiy maqsadim ya'ni bu blogerni kimligini shu obunachilarimga ye, yetkazish maqsadida ko'pchilik ko'radi bu blogerni ya'ni yordam puli qiladi yo bir boshqa narsalar lekin hamma narsani qilganu bitta joyiga xato ish qilib kelganini bilaman shu narsani qilish kerak emas edi розыгрыш degan narsa bor bilsanglar xabaringlar bor розыгрыш ya'ni moshina o'ynab boshqa narsa qilib bu harom hisoblanadi ya'ni ro'zigrish o'ynab omad bu omad degan narsa omad hech qachon omad degan narsaga ishonmanglar bu narsa olloh tomonidan beriladigan yani, ne'mat hisoblanadi shu sababli unaqa kirish degan narsalarga ishonib pul tikib bu narsalar harom u shuhrat e, no, musayevni shu bitta qilgan ishi fikrini yani, o'zgartirgan lekin qolgan hamma ishlari qilayotgan ishlariga olloh rozi bo'lsin akamizdan o'zi agar video ko'rib qolsa ham shu videoyni ko'rib yetib borgan taqdirda ham o'zi ko'ra fikr yuritadi degan umiddaman to'g'ri ma'noda aytib o'tyapman og'ir kunlar insonni o'zi sinaydi degan gap rost ya'ni og'ir kunlarni ko'rgan inson yana ham kuc kuchlilashib ya'ni baquvvatlashib ya'ni, yani hayotni ko'rgan inson qiyinchiliklarn e ko'rgan inson kuchli inson hisoblanadi kelasi videolarda ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'ling